الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، hammalaringizga ma'lumki, O'zbekiston musulmonlar idorasi huzuridagi Vaqf xayriya jamoat fondi tomonidan aholining yordamga muhtoj qatlamlariga juda ko'plab xayrli ishlar, sahovat pesha tadbirlarda amalga oshirib kelinmoqda. Birgina Andijon viloyati misolida oladigan bo'lsak, Vaqf xayriya jamoat fondiga shu 2020 yil boshidan hozirgi kunga qadar 137 nafar murojaatchi murojaat qilgan bo'lsa, shulardan 117 nafariga moddiy yordamlar berilib, o'sha murojaatlari qanoatlantirildi. Har birlarining plastik kartalariga kerakli mablag'larni Vaqf xayriya jamoat fondi tomonidan o'tkazib berildi. Birgina oktyabr oyini oladigan bo'lsak, 19 nafar fondga murojaat qilgan fuqarolarga 16 million 200 ming so'mlik moddiy yordamlar ko'rsatildi. Vaqf xayriya jamoat fondi orqali qiladigan saxovatlarni o'z o'rniga, o'z joyiga, o'z egalariga yetib borishligini kafolatlashligini ham ta'kidlab o'tmoqchimiz.